Assalomu alaykum, hurmatli uchastkalarimiz. 2021-yil Облицовка Trailblazer ustanovka qildik. E'tibor beramiz. Облицовка ustanovka qilgandan keyin orasiga setka ham qo'yib beramiz. Har xildan 2 xil dizayni bor. Bu spetsial radiator reshotkasiga ichiga har xil chivinlar, har xil toshlar tegmasligi uchun samozashita. Plus облицовкасiga e'tibor beramiz. Облицовка zavodga qora bo'ladi. Mashina changligi uchun azgina takoy xunukroq turibdi. Hech qanaqa zazor bo'lmaydi. Har bitta joyi как zavodskoy o'tiradi. Radnoy shuni olib tashaladi, bu shunaqasiga ustanovka qilinadi. Juda ham oson ustanovka qilish. E'tibor beramiz, shu mana bu yoq nakladka, spetsialni nakladka, Chevrolet degan yozuvi bor. Buni olib tashlasa ham bo'ladi. Kimdirlar olib tashagisi keladi, kimdirlar yozuv bilan tursin deydi. Ikki xil dizayn bo'lib qolishi mumkin. Yozuvli, yozuvsiz. Yozuvsiz bo'lgandan so'ng, bilasizlar, mana bunaqa dizayn splashnoy bo'lib turadi. Video yoqqan bo'lsa, kommentariy, like bosamiz.